Xo'p, o'rtoqlar, endi ko'ramiz mana. Mana shu yerda endi pastda qolib ketmagan bo'lsa kerak. Mana bu yerda bor ekan, o'rtoqlar. Borini chiqaramiz. Biz o'sha territoriyasidagini olyapmiz. Mana. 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 Qani, yaqinroqdan kelinglarchi, mana ko'ringlarchi. Mana, o'rtoqlar, mana. Без церемония, без монтаж, без шантаж. Так, bu yerda ham bor ekan. O'ziga tegishlisini olamiz. Mana bitta tub bu yoqqa kirmadik. Mana ko'ryapsizlar, buniki alohida turibdi bu yoqda. Buni ham qo'shib yuboramiz. Mayli, ochinichi bo'lmasa, mayli, ikkitasi bo'la qolsin. Bo'pti, o'rtoqlar, ikkitasi. Nescafe ikkitasi. Ha, mayli, bundan aralashdi deydiganlar bo'lsa, baribir oxiri shu savol ochiq qolmasin. Ничего себе. Eh, bu yoqda ekan u zo'ri. O, o'rtoqlar, bu вообще endi apaga bo'ldi. To'g'risi. Hech kutilmaganda yer tagida hali oltin qoziqdek chiqdi. Buni qaranglar. Ikkita tup. Endi mana nimasi yo'q, ikkita tup bo'ldi. Bir tup emas. Mana shu ikkalasini joyiga kartoshkani qo'yamiz. Buni qaranglar. Buni qaranglar, mana kartoshkani. Narigisida bunisi chiqqani. Hozirgina chiqdi. Nima edi bu navi? Prime degan. Prime degani. Российский. Rossiyadan kelgan prime time. O'rtoqlar, o'zinglar baho beringlar, mana bitta baho beringlar. Nima deysizlar? Tagini kalib o'tirmadik. Balkim bordir, lekin menimcha shuni o'zi ham yordi yo'q. Ha? Davom etamiz.